Hamaga assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar, sotuvchilar. Bugun 27-oktyabrdan Sergeli mashina bozoridan ina markalardan boshlaymiz. Bismillah deb, xudo xolasa videomiz uzunroq qilishga harakat qilamiz, sizlarni zeriktirmasdan. Yaxshi-yaxshi mashinalar qo'llangancha harakat qilaman. Like bosib, qo'llab-quvvatlab turasizlar. Instagramga o'tsangizda, Instagramda ham sraz-sraz qo'yib boramiz obzorlarni. Nima demoqchiman? Faqat qo'llab-quvvatlab tursangizda bo'ldi. Bizaga like bosib, poddeshka qilib turganlaringizga rahmat aytamiz. Birinchi mashinamiz Hyundai Santa. Sanatadan boshlaymiz. Nurbek aka bilan. Nurbek aka, o'chib qilasiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Nurbek aka, yaxshimisiz? Sizlar yaxshimisiz? Tinchmisiz? Rahmat. Charchamayapsizmi? Aka, bugun yangilik qilib Inamarkaga o'tib ketibsiz. Ha, endi nasib. Gentra bilan shug'ullanardingiz o'zingiz? Biz Universalni. Gentralar ham boramiz. Bor, bor, bor. Gentralar ham bor. Gap yo'q aka, yashang. Bu Hyundai Santa. Santa. 2022-yil. 22-yil. 73 ming probeg. 73 ming probegda. Motor 2-lik. 2-lik, ha? 2-lik. Eng full pozitsiyasi. Aha. Buni eng qiziq tarafi. Sveti qanaqa buni? Sveti buni nima desam bo'ladi? Ana u deydi. Nima desam bo'ladi? Tyomni siniymi? Tyomni sini. Tyomni sini deydi buni. Buni duxollar mana bergacha yonadi, ha? Shunaqa. Bu atmosferli motor. Benzin tanlamaydi. Benzin tanlamaydi. Propanmi, metanmi? Farqi yo'q. Rasxoti ham kam buni. Rasxodi ham kam. Aka, buni 2.5 litrligi ham bor-a? 2.5 ligi ham bor. Bu 2 litrlikni full. Bu 2 litrlik eng fulli. Aha. Mana salon. Panorama tom. Salonni ham lekin ishlab qo'yganda. Mana. Panorama kresha. Salonlari, monitorlari. Sof savdo internet magazinidamiz. Semirtirish uchun Jenshin mahsuloti, Samyun Van va Jenshin mahsulotini xarid qilasiz va bir oyda 7-10 kg'gacha tabiiy holatda vis olishingiz mumkin. Minoxidil mahsuloti apparatlar bilan birgalikda xarid qilsangiz, 2 oyda soqolingiz 0 dan 50-60%gacha chiqarib beradi. Meda qurtidan 100% xalos bo'laman degan insonlar uchun Misrda ishlab chiqarilgan Bendax mahsulotlari xastalikni davolab va jinsiy zaiflikdan ozod bo'lish uchun asalni pastalari bor. Semizlikdan qiynaladigan insonlar uchun Chorni Pantera, turli xildagi husnbuzar, yuzdagi ugri, ajin, sepkillarni ketkazish uchun, bo'y o'stirish uchun Izomax mahsuloti bu sizga eng effektiv mahsulotlardan biridir. Rossiyada yurgan vatandoshlarimiz diqqatiga, bilasizlar, hozir dollar kursi juda ham yuqori va siz qanday qilib Rossiyadan O'zbekistonga arzon kursda dollar yuborsam deb o'ylab o'tiribsizmi? Unda sizga yubor ilovasini tavsiya beraman. Yubor ilovasida eng arzon kurs va hatto Uzcard, Humo kartalariga pul o'tkazib berishingiz mumkin. Yubor ilovasini Play Market yoki App Store'dan yuklab oling va eng arzon kurslarda uydagilaringizga dollar yuboring. Yubor, zarba tezligidan da tez. Eng zo'r kurs faqatgina bizlarda. Yuboringlar surishnamma. Svina abagrev hamma narsa bor. Orqa svinalarda ham abagrev bor. Bismillah. Mana shunaqa inamarka niyat qilib yurganlar, videomizni ko'rsangizlar, xudo xolasa. Buni 24 ming so'rayapmiz, aka, kelishtirib beramiz. 24 ming so'rayapman dedilar. Narxi ham zo'r. Bari mana bunaqa ko'chiradi. Gap yo'q. Mana xohlasangiz analogiya. Uni bosing, zavod qiling. Zavod ham qilamizmi? Bosing, turamiz. Joshma. Yana probegi 73 ming yurgan, ha? Kraskasi tozami aka? Top toza. Uni qaranglar, polni, oyog'i. Shu yerda o'zi probegi. Mana buni orqadan anovdan ham boshqaraveradi. Masalan, orqa sidini abagrev. Mana buni bosadi, mana. Orqa sidinasi shu yerda o'zidan abagrev. Shu yerda o'zidan bosaveradi. Xohlasa o'chirib qo'yadi. Mana bunaqasi ham bo'sh, shtorka. Orqa sidinalar ham komfort. Mana balon aka hali 500 km yurmagan. Yangi qo'yildi balon. Baloni yangi. Yangi balon qo'yildi. Akkumulyator yangi qo'yildi. Akkumulyator. Bu 80 benzinga ham yuraveradi. 80 da ham yuraveradi. Benzin tanlamaydi-da. Yo'q, benzin tanlamaydi. Qani, oldi. Mana 2 litrlik. 2 litrlik motor. 2 litrlik ekonomichni ham, ekonomichni, atmosferli motor. Benzin kam, 7 ta benzin yoqadi. 7 ta benzin yoqadi. Shahar ichida yoqadi 7 ta. Trassada 5.5 ta. 5.5 yoqadi trassada. Lekin yurishi yaxshi zo'radi. Juda ham yaxshi. Juda ham yaxshi. Akkumulyator yangi qo'yildi. Akkumulyator yangi. Nechi pul dedingiz? 24 ming. 24 ming. Ancha tushibdi narxi. Narxlar qaytib qoldi. U chiqqan paytda bir panorama tom. Chiqqan paytda bir 300 mingdan qimmat bo'lganda bu. 35 minglar bo'lganda. 48 ming edi bu. Yo'q, qimmat qizmi? Mana orqasi. Bagajlari ham tiniq. Zapaskasi ham. Assalomu alaykum. Diska beladi. Yo, zapaskalar tushmagan. Diska beladimi? Oddiy diska emasdi. Yo'q, o'zinikidan bo'ladi. Xuddi o'zinikidan.
24 ming so'raymiz aka. 24 ming so'raymiz. Bunday sanata. Kelishtirib beramiz. 2 litrlik atmosferli motor aka bu. Naqd pul bilan bo'lsa, kelishtirib beramiz. Savdosi bor. Bor, bor savdosi bor. Telefon qilasizlar. Sizdan 24 so'ralyapti. Telefon nomerlari 90lik 908 88 77 nomerga. Kimga qiziq bo'lsa telefon qilib savdolashsizlar bo'ladi. Biz davom etamiz, video o'tkazmay ko'rasizlar. Panorama looking full pozitsiya. Poddershik sizlar bo'ladi. K5, K5 70 ming turadi. Inamarka so'ragan o'g'lonchilarimiz uchun 2006-yil Inamarka Kia Carnival limuzin versiyasi ekan. Bunda farqi uzunroq bo'lar ekan orqasi. Keyin bu mashinamiz 8 kishilik. Ko'ringlar, 2006-yil bo'lsa ham. Bular elektronika o'z ochadan. O'z ochmang. Probeglari nechi ming dedilar? 128 ming. Ha, salon holatda. Elektronika muammosi yo'q, hamma joy ishlaydi. Xo'sh, bunda stenalari ham elektronli. Orqa mestalarini o'zi ko'rsataman. Motori dizel bo'lar ekan. 2.9 dedingiz-a? 2.9 dizel. Balonlari yangi, paroklar bor mashinada. Lupali faralari. Mana 2.9 dizel motor V6. Dizelda yuradi bu. Rasxod qancha aka buni? 8 litr. 8 litr rasxod qiladi. Xo'sh, salon ichkarisi bitta. Ko'rsataylik, narigi tarafdan kelib. Ne ochasizlar? Ana 3ta, 6ta oldida 2ta, 8 kishilik mesta. Koja salon. Orqaga o'tishi o'rtadan bo'ladi. Kimga qiziq bo'lsa, telefon qilib narxini savdolashasizlar. Narxi necha pul aka? 12 ming so'raymiz. 12 ming. Kraskalari yo'q, bu yoqda bor dedingiz. Mayda shuda joylarda bor, lekin udar-udar yo'q. Udarlari yo'q. Suyaklari butun. Motor, korobka, xadovida ish yo'q, rasxod yo'q. Bitadigan necha pul qilib berasiz aka? Gaplashamiz, ha? Savdolashamiz. 93lik 388 85 30. Karnival qiziq bo'lsa, telefon qilasizlar. Aka, nomerlar. Akalar, Inamarka qatorida Hyundai Santa Fe 2021-yil mashinamiz bor. Ko'rsatib o'taman. Buni pozitsiyasi 1. Bir bo'lganda ham, lekin salonni yorib qo'ygan. Polni mana bu shaybada i knopkada perenedalar. Cruise control. Bitta luk yo'q. Salon oddiyroq bo'ladi. Motori 2.5 abyom. Beskulchoy do'st bor. Santa Fe 5 kishilik bo'ladi bu. Birida. Mana. Hozir farqlargacha ko'rsatib o'tishga harakat qilaman zadning kameralar. Zavod yumshoq balonlari, zavod orqada ham tormozlari, opornili. Mana bu yerda zaryadchi joylari, barlari. Sizdena abduf bo'ladi bularda, abagrev bo'lmaydi. Elektronik bo'ladi. Xullas klimat kontrol bor bularda ham. Narxi 300 ming dollar kelishiladi. Motori 2.5 abyom. Kimga qiziq bo'lsa telefon nomerlarini qo'yaman. 305 mingda yurgan mashina. Mana shu nomerlarga telefon qilsangizlar bo'ladi, narxini kelishtiriladi. Santa Fe 1, Santa Fe 2 qaranglar. Bunisi qora rang. Bunda farqi diskada, diska 19, bunda 18. Bu nechinchi pozitsiyasi aka? Bu 2.5 fulli. 7 talik. 2.5 ni fulli. 3.5 talik ham bormi buni motori? Bo'ladi, 3.5 talik ham bo'ladi. Bu 2.5 talikni fulli. Keyin 7 kishilik bu. Santa Fe ni ishqbozlarga. Ha, bu MPI motor ekan. MPI motor. Benzin tanlamaydi. GDI bo'lsa tanlaydi. 3.5 talik GDI bo'ladi. Bularga gaz propan ham metan ham tushadi. 300 olmish kamera. Do'st, beskulchoy i parok zavodmi yo qo'yilgan? Parok. Parok yo salondan qo'yib beradi. Ha. Shu to'rt xil versiyasi bor. Kim qanaqa xolasi shunaqa. Ha, bu salondan qo'ydirilgan. Ha. Kraskasi toza buni ham aka? Narx necha pul aytasiz? Bu 38 ming. 38 ming.
Bunda rul abagref i abduf ham bor ekan. Padagref ham yo'q. Padagref abduf. Oddiysida faqat abduf edi. Abduf bo'ladi. Keyin bular ham analog edi bunaqa. Oddiysida padagref bo'ladi, abduf bo'lmaydi. Abduf bo'lmaydi. Tablolarda ham farq qilar ekan, monitorda farq qilar ekan. Panorama bo'ladi. Bularda ularda panoramasi yo'q, i bularda kojenni salon. Keyin 7 kishilik, ha? Santa Fe 7 mestalik. Ha, 3 pagana. Orqa mestdan ko'rsatib ketay. Mana orqasida 2 mestasi ham bor. Lekin oilaviy zo'r mashinada bu. Qada oylari yumshoq bo'lsa kerak ekan buni. Yurishlari yumshoq. O'zim minib ko'rmaganman. Nata? Zo'r, o'ta yumshoq mashina. Kimga qiziq bo'lsa, narxi necha pul aytasiz ekan buni? 38000. Bu 38000 dollar kelishiladi. Tonirovka ruxsatlari bor. Tonirovkaga ruxsati bor nasib bo'lsa. Telefon nomerlar. Mana 2.5 talikli fuli, bunda head-up display ham bor. Nargisda oddiy 360 kamera, hamma navorotu bor bunda. Buchi. Bardovisi. 27000 yevro ekan. 2.5 fuli bu ham. Kraskasi toza. Parok. Parok, duga, tonirovka. Starline pultlari bor. Dugala ham zav. Broni plyonka bor. Dugala ham salondan qo'yilgani. Broni plyonka ham bor. Bu mana buni bardovisi. H-Track. Bular polni ya, privet. Polni privet. Salon ekan. Bu ham 2.5 talik motori. 2.5 talik broni plyonka bor. Broni plyonkalar bo'lgan, oldi. Oldi. Bamfer kapoti. Paralari bo'lgan. Buni necha pul aytasiz? 37000. 37000 kelishtirib berasiz. Buchi. Bunisi 45000 yevro ekan. Shokoladni hamilyon deydi. Farok, toza bolam. Nima qo'yilgan? Duga qo'yilgan. Tonirovka razishchasi bor, unoy. Unoy. Starline pultlari bor. Starline pult. Aqlli pultda o'shunaqa mashinadan zavod qilib, uzoq masofadan ko'rib tursa bo'ladi. Bo'ladi. Telefon ulanadi. Bu ham motorchi. Motor 2.5 7 talik. Bu ham 2.5. 3.5 talik yo'q ekan-da? Yo'q, hozir 2.5 talik bor. Uyda bor endi 3.5 talik. Ular narxi qimmatroq, buni ham 3.5 talik. Buni necha pul aytasiz? 38000 bu ham. Bu ham mana buni sherigi. Bir xil ansa Navrot. Faqat duga paroglar farq qilar ekan. Balonlar yangi ham buni. Boshqa qo'yilgan. Santa Fe. Shokolad svet. Lekin borku olgan yarasha Kia'mi, Hyundai'mi olish kerak-da. Umri uzoq deydi ko'pchilik. Bilmadim. O'zim olib bilmaganim uchun mabodo shunaqa mashina minadiganlar bo'lsa aytinglar. Qanchalik bu mashinalar sifat, komfort o'zlaringiz yozib qo'yinglar. Mashincha lekin вообще havasim ketdi. 46 minut yurgan ekan atiga. Hammasini, narxini kelishtirib beradilar, telefon qilsizlar, savdolashib. Barterga ham olib qolasizmi bir mashina bo'lsa? 98000. Barterga ham olib qolasizmi mashina bo'lsa? Olib qolamiz. Kelishgan holda. Keyin nasiya savdoga chiqarib bermaysizmi? Yo'q, faqat naqdga. Faqat naqd pulga. Xo'p bo'ladi. Mabodo jem mashinasi bo'lsa ham, kelishamiz. Ustiga pul bersan, gaplashaveramiz. Malibu qidirganlarga 2021 yil Malibu 2. Xo'sh, ko'ringlar. 21. Premyerma aka? Ha, premyer. Premyera? 2021 premyer. 21 premyer. Kraska narik taraf krilo. Bitta krilo. Bitta krilo-da. Holatlar ko'ringlar. 21 premyer qiziqqanlarga. Narik tarafta ekan. Mana bu tarafta. Salonni ko'rishlaringiz mumkin. Salonlari tiniq. Sho balonlar. Qorasi panoramaligi premier ishqibozlariga. Baribir premier zo'r deganlar uchun mana premier. Abagref Abdufiyan bo'ladi. Anaqa tablolar elektronika bo'ladi. $55000 yurgan. 21. Narx necha pul aytamiz aka?
25 bin devam mı? Tamam var. Eşiği şunki akılınken, tomları şunki akılınken. Ha, eşiği salonları şunki akılınken mi? Hamas akılınken. Kamu bak. Kamu bak. 20 teori aram atrafı da telefon koyarsın. Meğer gözde ok ya. Meğer gözde. Meğer gözde. Böyle arkadaşım. Telefon numarız? Uşa, 82.04. Maş, 82.04 numarı. 99-830-82.04. Alakaya çıkıp sağdolar size bile. Balolla koyulgenlik ha? Yumuşak balolla koyulgenlik. Yumuşak balolları, tayyor.